Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Toshkentda ta'limdagi xalqaro tadqiqotlarning yangi O'zbekiston taraqqiyotidagi o'rni mavzusidagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'z ishini boshladi. Unda inson kapitalini rivojlantirish, maktab ta'limini isloq qilish, o'quvchilarni mustaqil hayotga tayyorlash, ularda muvaffaqiyatga erishish uchun zarur bo'lgan ko'nikmalarni shakllantirishga oid dolzarb masalalar muhokama qilinmoqda. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi, Xalq ta'limi vazirligi, xalqaro tadqiqotlarni amalga oshirish milliy markazi hamda bir qator nufuzli xalqaro tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan konferensiyada iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti bosh kotibining ta'lim siyosati bo'yicha maxsus maslahatchisi, PISA tadqiqoti asoschisi Andreas Schleicher ham bosh ma'ruzachi sifatida ishtirok etmoqda. Konferensiya kun tartibidan ta'lim tizimini takomillashtirishda milliy va xalqaro baholash dasturlarining, xususan PISA 2022 baholash dasturining ahamiyati va kutilayotgan natijalar, inson kapitalini rivojlantirish, O'zbekistonning xalqaro tadqiqotlarda ishtirok etish holati hamda ishtirokini qo'llab-quvvatlashning istiqbollari kabi bir qator masalalar muhokamasi o'rin oldi. First of all, I want to congratulate Uzbek. PISA tadqiqotlari har bir mamlakatga o'zining kuchli va zaif tomonlarini dunyo ta'lim tizimi bilan qiyoslash imkonini beradi. Shuningdek, xorijiy investitsiyalarni jalb etadi, ya'ni investorlar mamlakatda bilimli, malakali kadrlar bormi degan savolga bu tadqiqot natijalari orqali javob topadi. Ushbu tadqiqotlar orqali mamlakatdagi ta'lim tizimi, ta'lim muhiti va ta'limni tashkil etilishi qolaversa tanqidiy va ijodiy fikrlari, egallagan bilimlarini hayotda qo'llay olish qobiliyatlari, ota-onalarning farzandlarini ta'lim olishlariga e'tiborlari va uyda yaratilgan sharoitlari bo'yicha atroflicha ilmiy asoslangan va ishonchli ma'lumotlar olishga erishish ko'zlangan. PISA tadqiqoti 15-16 yoshli o'quvchilarning matematik, tabiiy, ilmiy, o'qish savodxonligi va kreativ fikrlash qobiliyatini baholashga qaratilgan bo'lib, joriy yilning aprel-may oylarida xalqaro tashkilot tomonidan tanlab olingan mamlakatimizning turli hududlaridagi 202 ta maktabda ushbu tadqiqotlar kompyuter yordamida o'tkaziladi. Ushbu tadbirga mana ko'plab xalqaro ta'lim tashkilotlarining tashrif buyurishi, qolaversa aynan shu PISA tashabbuskori Andrey Schleicherning tashrif buyurishi ham bir katta ma'noga ega. Mana kecha aytishimiz mumkinki, shu Andrey Schleicher aynan ta'lim inspeksiyasiga tashrif buyurib, bevosita inspeksiya huzuridagi milliy markaz faoliyatini tanishdi. Aynan milliy markaz shu O'zbekistonda xalqaro tadqiqotlarni xalq ta'lim tizimida o'tkazish uchun mas'ul deb aytib belgilangan bo'lsa, bevosita milliy markaz faoliyatida, ya'ni aynan PISA xalqaro baholash dasturiga tayyorlanadigan nashr mahsulotlari, qolaversa o'sha PISA xalqaro baholash dasturi uchun tayyorlangan nazorat sinov materiallarini bevosita ko'rib, xodimlar bilan suhbatlashib o'zini qimmatli fikrlarini bildirdi. Anjumanda ta'kidlanganidek, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan ta'lim sifatini baholash tizimi tubdan takomillashtirildi. Jahon banki va UNICEF xalqaro tashkilotlari bilan hamkorlikda o'quvchilar bilimini yodlashga asoslangan test tizimidan voz kechilib, hayotiy ko'nikmalarni baholashga qaratilgan milliy baholash tizimi tashkil etilmoqda. Shu bilan birga ta'lim sifatini yaxshilashda aniq ilmiy tadqiqot natijalari va dalillarga asoslangan qarorlar qabul qilinmoqda. Ushbu konferensiya bugungi kunda yangilanish va islohotlar yo'lidan dadil borayotgan yangi O'zbekiston bilan ta'lim sohasidagi yetakchi xalqaro tashkilotlar o'rtasida o'zaro amaliy hamkorlik o'rnatish, maktablarimizda zamonaviy o'qitish metodlarini joriy etish hamda mamlakatning xalqaro reytinglardagi o'rnini mustahkamlash orqali kelajakda mamlakatimizga xorijiy investitsiya oqimini oshishida poydevor bo'lib xizmat qiladi. Yurtimizda kitobxonlikni targ'ib etish hamda yoshlar o'rtasida mutolaa madaniyatini yanada kuchaytirish maqsadida har yili yosh kitobxon tanlovi o'tkazilib kelmoqda. Muxbirimizning lavhasida ko'rik tanlovining joriy yilgi natijalari haqida so'z boradi. Kitob inson dunyoqarashining kengayishida, aqlan yutuq bo'lishi va ma'naviyatning shakllanishida asosiy o'rinni egallaydi. Xususan yurtboshimiz ilgari surgan 5 muhim tashabbusning 4-chi yo'nalishi ham yoshlar o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib etishga qaratilgan. Har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan yosh kitobxon tanlovi esa minglab yoshlarni qamrab olayotgani sir emas. Joriy yilgi tanlovda 55 ming nafar yoshlar ishtirok etdi. Ular 3 ta yosh toifasida 10-14, 15-19 va 20-30 yosh toifasida o'tkazildi. Hududlarda o'tgan saralash bosqichlarida shu yosh toifalarida g'olib bo'lgan jami 42 nafar ishtirokchi respublika bosqichida qatnashdi. Ishtirokchilar 3 ta shart bo'yicha bellashib, o'z bilim ko'nikmalarini sinovdan o'tkazdi. Raqiblar ko'p, ammo ko'p kitob o'qigan qatnashchilarning asosiy shiori yengilmaslik. To'g'risi, bu tanlovga 3-chi yil qatnashdim va bu g'olib bo'lishimga ishongandim va mening mehnatlarimning samarasini ko'ryapman. Kitob bu insonni hayotga nisbatan qarashlarini, dunyo qarashini va hayotdagi sinovlarni qanday yengib o'tish kerakligini o'rgatadi. Kitob o'qigan
insonga hech qachon yomonlik chiqmaydi. U hech qachon birovga g'arazgo'ylik qilmaydi. Kitob o'qigan inson o'z ko'zlagan natijaga erishaveradi. Tanlovning yosh ishtirokchilari orasida buxorolik Muxlisa Nasimova g'olib bo'ldi. 15-19 yosh toifasida sirdaryolik Yorqinjon Hayitboyev, 20-30 yoshli ishtirokchilar orasida esa toshkentlik Sevinch Avazova kitobxonlar orasida yetakchi bo'ldi. G'oliblarga Spark avtomashinasi, qolgan qatnashchilarga esa pul mukofoti topshirildi. Inson hayoti davomida erishadigan muvaffaqiyatlar ortida avvalo ota-onasining, o'qituvchilarining qo'llab-quvvatlashi va tinimsiz mehnati yotadi. Har bir sa'y-harakatlar mukofotsiz qolmaydi. Eng asosiysi esa bilim va ko'nikma. Joriy yilning 23-fevral kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'istonga tashrifi chog'ida Qoraqalpog'istonda yashovchi nogironligi bo'lgan shaxslarni poytaxtda bepul davolanishni aytib o'tgan edi. Hozir bir guruh bemorlar Toshkent shahar hokimligi mas'ulligida ixtisoslashgan shifoxonalarda davolanishmoqda. Muxbirimiz Mahfuza Muxtorova ana shu haqda lavha tayyorlagan. Men hozir shunchaki qadam tashlab yurib borayapman. Ba'zan qisqagina masofalarga ham piyoda yurishga erinamiz. Ammo oramizda shunday insonlar borki, ular uchun mana shu oddiy qadam tashlash ham orzu. Bugun ana shunday insonlarning bir nechtasi o'z orzusiga yetmoqda. Respublika travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy markazida bir qancha bemorlar o'z orzusiga erishib, tuman boylikka ega bo'lib chiqib ketadi. Bu galgi qalbi quvonchga to'lganlar Qoraqalpog'istonlik yurtdoshlarimiz bo'lishdi. Toshkent shahar hokimligi mas'ulligida Qoraqalpog'istondan turli darajadagi tibbiy yordamga muhtoj fuqarolarning 18 nafari poytaxtga olib kelindi. Ularning orasida 2021 yilning sentyabrida avtohalokatga uchrab yura olmay qolgan Rashid Qurbonniyozov ham bor. Ekstraniga bordik, ekstraniga tushdik, ringinga singani aniqlandi. Yotdik. 2 hafta taş 8 kilo taş ildirib qo'ydi. 2 oy gipsda yotdi da bu qiynalib. Pulimiz ham bo'lmadi da operatsiya ishlatishga. Keyin eshitib qoldim, o'shanaqa prezidentning yordami bor ekan. Keyin hakimga aytdim, keldik mana xudoga shukr. Rashid Qurbonniyozovni markazning 4 nafar malakali shifokorlari 31 mart kuni operatsiya qilishdi. Chap quyumich kosachasi defektini son suyagi boshchasidan olingan avto suyak transplantati bilan rekonstruksiya qilish va undan so'ng chap chanoqson bo'g'imini total endoprotezlash deb nomlanadi va biz 2 soat vaqt sarfladik o'rtacha bunga va muvaffaqiyatli mana ustozlarimiz bilan birga qildik. Bu operatsiyani nafaqat bizda balki chet el mamlakatlarida ham juda kam sonli operatsiyalardan hisoblanadi. Order bilan kelganligi uchun hammasi bepul muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Operatsiya bo'ldi, operatsiya yaxshi chiqdi. Rahmat doktorlarga. Prezidentga rahmat. Bizni qarashib qo'yib ketdi. Uni bo'lmagan voqea bo'lmadi. Bundan bir oy muddat avval to'shakka mixlanib azob chekayotgan fuqaro 30 million so'mdan ortiq pul mablag' topishni, evaziga operatsiya qildirishni, boshqacharoq aytganda darddan forig' bo'lishni juda-juda istardi. Ammo bu uning o'zi uchun, oilaviy sharoiti uchun imkonsiz edi. Hukumatimiz ko'magi bilan u mutlaqo bepul operatsiya qilindi. Sanoqli kunlarda qayta oyoqqa turdi. Bemorlarimizni hozir bu yerga joylashtirish, ularni yuqori malakali tibbiy xizmatlarni ko'rsatish va ularda kerakli bo'lgan jarrohlik amaliyotlarini amalga oshirish ishlari olib borilmoqda. Tashabbus bo'yicha Toshkent shahriga keladigan bemorlarning ro'yxatlari shakllantirilgan. Bular bosqichma-bosqich Toshkent shahrida davolanish ishlarini amalga oshirishadi. Bolalar tibbiyot markazida kulib, yugurib, o'ynab yurgan bu bolajonlarning vujudi har on qaysidir bir dard iskanjasida azob chekadi. Ularning ayrimlari ana shunday xastalik bilan tug'ilgan. Buni qarangki, bir shahardan bir palataga kelgan bu ikki bolajonning ismi ham bir xil ekan. Chap oyog'i kaltaroq tug'ilgan katta Damirning so'zlari dadil, o'zini kattalardek tutadi. Men Amangeldiyev Damir, Nukus qalasidan keldim. Oyog'imning bittasi kaltaroq. Kichkina oqsanglab yuraman. Bu yoqqa kelgan maqsadi oyog'imning operatsiya qilishni olaman. Kichik Damir esa tug'iliboq sinovga duch kelgan. 8 oyligidanoq yuzlari deformatsiya bo'lishni boshlagan. Mana bu yoqqa qarab o'syapti. Qachondan beri shunaqa bo'ldi? 8 oyligimdan beri. Og'rimaydimi hozir? Yo'q. Doktor sizga nimalar dedi? Sizni tekshirdimi doktor? Ammo operatsiya qilish kerak dedi. Operatsiyadan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Bir hafta oldin keluvdik. Tanglaychasini operatsiya qilamiz deb, plastika operatsiyasi. Mana bugun qildi, Xudoga shukr, qo'limga eson-omon sog'salomlik topshirdi.
Avvalan bor prezidentimizga, Toshkent shahar hokimiga minnatdorchilik bildiraman. Ko'zlarida hayotga bo'lgan ishonch bilan kelajakda shifokor bo'laman yoki vatanimni himoya qiluvchi askar bo'laman deya bolajonlarning niyat qilishlari kishi ko'nglini to'lqinlantiradi. 13 ta odam olib keltirilgan, hammasi filtratsiya bo'lib, sentrga har xil bo'limlarga tarqatilgan. Urologiya, nefrologiya, plastik xirurgiya, neyrohirurgiya, terapevtik bo'limlar bor, kardiologiya, endokrinologiya, genetika bor, onkologiya, onkogematologiya ham bor. Hukumatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan bunday ijtimoiy himoya, beminnat ko'mak esa fuqarolarning orzusiga ishonchini, hayotga umidini oshiradi. Toshkent shahar hokimligi tomonidan yana 68 nafar Qoraqalpog'iston fuqarolarini Toshkent shahrida davolatish rejalashtirilgan. Dasturimiz davom etadi. Ko'chadagi bog' yaratish xalqimizga xos ezgu qadriyatlardan. Prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish ishlari respublikamizning turli hududlarida davom etmoqda. Madaniyat vazirligi tashabbusi bilan Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida san'atkorlar bog'i barpo etildi. Bog' yaratishdek savobli ishga elimiz ardog'idagi san'atkorlar, xonanda va aktyorlar o'z hissalarini qo'shdilar. Xalqimiz azaldan bahor kelishi bilan yaxshi niyatlar bilan yerga daraxt ekadi. Bu ezgu ish davlatimiz rahbari tashabbusi ila yanada ommalashtirildi. Ohangaron tumanidagi madaniyat markazi hududida tashkil etilgan tadbirga Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatri, Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansambli, O'zbekiston davlat akademik katta teatri va poytaxtimizda faoliyat olib borayotgan boshqa teatr jamoalari, xalqimiz suygan san'atkorlar, faol yoshlar kelib, ezgu ishga o'z hissalarini qo'shdilar. Muhimi, ko'chat ekish ishlari bayramon ruhda o'tdi. Daraxtlar ekib, qo'limiz tekkandan xursandmiz. O'ylaymanki, bu aksiyalarimiz respublikamiz bo'ylab albatta davom etish kerak. Biz ekologik sharoitimiz yaxshilanishiga ancha ko'p hissa qo'shadi daraxtlar. Yurtimiz ko'klam bo'lsa, shuncha ekologiya ham yaxshi bo'ladi. Umumiy hisobda 3 gektar joyga 2000 ga yaqin mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. San'atkorlar bog'ida qatnashchilar tomonidan ijro qilingan qo'shiqlar yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Yashil makon loyihasida ishtirok etyapmiz. Bu xalqimizning yuksalishiga qandaydir bir ko'klamzor bo'lishiga ozgina bo'lsa ham hissa qo'shish uchun Madaniyat vazirligi mana xalq asosida xizmat ko'rsatgan butun hofizlar, aktyorlar hammamiz bir bo'lib keldik. Javlon urmani ekyapmiz iloyim. Bu daraxtlarimiz ko'karsin, yurtimiz gullab yashnursin. Juda ham xursandman. Hissam qo'shganiga shu yurtimizni ravnaqiga hissamiz qo'shilganidan juda ham xursandmiz. Ota-bobolarimiz baribir navorlari bilan uyda bog' barpo qilgan, daraxtlar ekishgan mana kelajak avlod ko'ryapti. Hozir biz bilan birga bular ham ertaga bu ishni davom ettiradi. Bu avloddan avlodga qolaveradigan an'ana. Shuning uchun avvalo biz o'rdak bo'lishimiz kerak. Gapirgandan ko'ra o'zimiz amaliy o'rdak bo'lsak, yoshlar ko'rib ertaga shuni davom ettiradi. Bog' yaratishdek xayrli ishga san'atkorlar o'z hissasini qo'shganliklarini yuzlaridan sezish qiyin emas. Muhimi, barchani bir joyga jam qilgan loyiha kelajakda o'z mevasini berishi aniq. Maqsad ekologik barqarorlikni ta'minlash. Tashkil etilgan ushbu bayramona ruhdagi Yashil makon umummilliy loyihasida nafaqat elimiz suygan san'atkorlar, madaniyat xodimlari, balki Ohangaron tumanida istiqomat qiluvchi ko'plab aholi vakillari ham ishtirok etishdi. Eng qizig'i yoshlar ushbu tadbir doirasida varrak uchirish festivalida ham ishtirok etishdi va ular ham o'z kayfiyatlarini yuqori darajaga ko'tarib olishdi. Yedi adog'dagi insonlarning kelib, ko'chadagi ushbu tumanning markazida qolganida san'atkorlar bog' tashkil etishda qatnashdi va o'zlarining faol ishtirokini ta'minlab berdi. Mana bunday o'tkazilayotgan umummilliy harakatning bundan buyog'iga ham davom etadi. Mana bugun men o'z qo'lim bilan 30 dona ko'chat ekib, o'zimni hissamni qo'shdim. Yana undan tashqari teatr artistlari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan bir qancha
taniqli artistlarimiz, xonandalarimiz, san'atkorlarimiz mana shu yerda yig'ib o'zlarining qissalarini qo'shishdi. Bunday tadbirlardan aholimiz juda ham mamnun, kayfiyatlari ko'tarinki kayfiyatda. Bundan o'sha yangi O'zbekistonimizni bundan ham rivojlantirishga o'zimizni samarali hissamizni qo'shamiz deb va'da beraman. Shu yerning o'zida mazkur hududda istiqomat qiluvchi aholi vakillari uchun xalqimiz ardog'idagi san'atkorlar va so'z ustalari tomonidan konsert dasturi tashkil etildi. Bunday xayrli ishlardan maqsad yoshlarni ona tabiatga bo'lgan muhabbatlarini oshirish va atrofni ko'kalamzorlashtirishdir. Bugun yurtdoshlarimiz qaysi sohada ishlamasini davom etayotgan ko'kalamzorlashtirish ishlariga o'z hissasini qo'shmoqda. Jumladan, Uzcard kompaniyasi xodimlari ham Yashnobod tumanida daraxt nihollarini o'tkazishdi. Ko'cha tekish jarayonida hududning tuproq va iqlim sharoitiga alohida e'tibor qaratildi. Kelgusida tomchilab sug'orish orqali ko'chatlarni parvarishlashni hisobga olgan holda me'yordan ortiqcha suv talab qilinmaydigan daraxt turlari tanlanganligi ham ahamiyatlidir. Ko'cha tekish jarayonida xodimlar ushbu tashabbusda ishtirok etish jamoani birlashtirganini ta'kidlab o'tdi. Ko'chatlar ekilgan yo'laklarni esa Uzcard xiyoboni deb nomlashdi. Aksiyada kompaniyaning 200 nafardan ziyod xodimi ishtirok etdi. E'tiborli tomoni kompaniya xodimlari farzandlarini ham o'zlari bilan birga olib kelib, bolalarni tabiatga bo'lgan muhabbatini oshirish, jamoaviy mehnat qilishni yoshlikdan shakllantirishga o'rgatishmoqda. Yashil makon loyihasi doirasida shu yerga daraxtlar ekishga keldik. 14400 kvadrat metrda joylashgan bo'lgan joy bizga ajratilgan bo'lib, 500 top iqlimimizga to'g'ri keladigan daraxtlar sortidan olib kelib ekilmoqda. Uzcard katta bog' hududini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bo'yicha keng ko'lamli dasturni tatbiq etdi. Unga ko'ra kompaniya tomonidan o'rindiqlar o'rnatilib, sug'orish va yoritish tizimlari o'tkaziladi. Mahalliy aholi hordiq chiqarishi uchun joylar yaratiladi. Piyodalar uchun yo'lakchalar qilinib, manzarali ko'chatlar ekiladi. Aytish joizki, bu kabi ko'kalamzorlashtirish ishlari natijasida shahrimizda o'nlab istirohat bog'lari chiroy ochib, hordiq chiqarish uchun go'zal joyga aylanishi tabiiy. Mahallalarda yoshlar muammolarini hal etish, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, barkamol avlodni voyaga yetkazish borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Shu kunlarda poytaxtimiz mahallalarida porloq kelajakka qadam mening mahallam bilan shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Nihol mukofoti sovrindori Azamat Ahmedov o'zining ko'plab mualliflik qo'shiqlari bilan xalqimizni xushnud qilib kelmoqda. Ayni kunlarda esa u Toshkent shahri mahallalarida o'tkazilayotgan Porloq kelajakka qadam mening mahallam bilan shiori ostidagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda ham faol ishtirok etmoqda. Qahramonimiz bugun Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Yangi Avayxon mahallasida tashkil etilgan festivallardan birida qatnashmoqda. Mana bugun bir chiroyli tadbirni guvohi bo'lyapmiz. Porloq kelajakka qadam mening mahallam bilan shiori ostida bo'lib o'tmoqda. Bu yerda bizlar o'zimizni mualliflik ashulalarimiz bilan, ustozlarimizning ijodlaridagi ashulalar bilan mana xalqimizni xushnud qilish maqsadida tashrif buyurdik. Bundan juda baxtiyormiz. Yangi Avayxon mahallasida bugungi kunda istiqomat qilayotgan yoshlar qariyb 1500 nafarni tashkil etadi. Aholi, ayniqsa yoshlarga ko'tarinkilik baxsh etgan tadbirda Milliy gvardiya harbiy xizmatchilarining ko'rgazmali chiqishi ayniqsa bolajonlarning quvonchiga quvonch ulashdi. Festival davomida harbiy vatanparvarlik, bir qator sport turlari bo'yicha o'yinlar ham tashkil etildi. Mirzo Ulug'bek tumaniga qarashli Yangi Avayxon mahalla fuqarolar yig'inida bugun katta bayram. Yoshlar ishlari agentligi, Yangi Avayxon mahalla fuqarolar yig'ini, Milliy gvardiya, O'zbekiston davlat filarmoniya xonandalari bilan hamkorlikda Porloq kelajakka qadam mening mahallam shiori doirasida bugun katta tadbir dasturi tashkillashtirildi. Yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish uchun ijobiy 5 ta tashabbus loyihasi doirasida mana bugun katta tadbir dasturi loyihalar amalga oshirilmoqda. Shu kabi bir qator tadbirlarni amalga oshirishda, yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda o'zini qo'ldan kelgancha amaliy yordamini berayotgan qator tashkilotlar, yoshlar ishlari agentligi va mahalla yoshlar yetakchilari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Festival doirasida 5 ta muhim tashabbusni aks ettiruvchi tanlovlar ham tashkil etilib, tadbir tom ma'noda yoshlar bayramiga aylanib ketdi. Kuy qo'shiqlar, turli xil san'at namunalari va albatta sport o'yinlari. Bularning barchasi aholi, ayniqsa yoshlarning qalbida vatanparvarlik hissini yanada boyitishga xizmat qiladi. Eslatib o'tish joiz, bu kabi festivallar poytaxtimizning barcha tumanlarida davom etmoqda.
5 tashabbus olimpiadasi deb nomlangan ommaviy tadbirlar bugun yurtimizning turli yoshdagi sport sevarlarini ham qamrab oldi. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi 1-sinfli bolalar va o'smirlar maktabida tashkil etilgan musobaqa eng kichik yoshdagi sportchilarni jamladi. Yurtboshimizning mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish, shuningdek yurish, yugurish, mini futbol, badminton, streetbol, workout sport turlarini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlarda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida 5 tashabbus ommaviy olimpiadasi tashkil etildi. Poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi 1-sinf bolalar va o'smirlar sport maktabida uyushtirilgan ushbu tadbirning tantanali ochilish marosimi hududda joylashgan Qushbegi boshliq to'qimachi mahallalarning yoshlarini o'ziga chorladi. Sog'lom hayot har bir oiladan, mahalladan boshlanadi shiori ostida iyun oyiga qadar o'tkazilishi rejalashtirilgan tadbir davomida turli yoshdagi sportchilar o'z imkoniyatlarini sinab ko'radilar. Bu musobaqamizda avvalambor 5 ta bosqich, 5 ta yosh toifasida, ya'ni 1-chi bosqichimiz 7-10 yoshliklar o'rtasida mahalla bosqichida ishtirok etadi. 2-chi bosqichimiz borki, 11-15 yoshliklar o'rtasida tuman miqyosida tashkil qilinadi. 3-chi bosqichimiz borki, 16-21 yoshliklar o'rtasida viloyat miqyosida tashkil qilinadi. 4-chi bosqichimiz 22-26 yoshliklar o'rtasida respublika bosqichida tashkil qilinadi hamda 27-30 yoshliklar o'rtasida ham respublika miqyosida tashkil qilinadi. Har bitta mahallani ichiga kirib, o'sha yoshlarni, o'sib kelayotgan yoshlarni sportga jalb qilish, ular o'rtasida ommalashtirish hamda sog'lom turmush tarzini shakllantirish maqsadida qilinayotgan tadbirlardan biri. Barchada sportga bo'lgan mehrini, qiziqishini oshirish maqsadida tadbir davomida bir qator dasturlar ham namoyish etildi. Jumladan Chilonzor tumani Barkamol avlod maktabining Aladdin bolalar shovi guruhi o'zining musiqali chiqishi bilan mehmonlarni xursand etgan bo'lsa, ushbu tumanning sport maktabi jamoasining murakkab elementlardan iborat badiiy gimnastika dasturi ham yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Shuningdek, Turon yakka kurashi bo'yicha Toshkent shahar gimnastikaga ixtisoslashgan sport maktabi akrobatika jamoasining chiqishi ham yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Mazkur tadbir respublikamizning barcha viloyatlarida boshlanib, yo'nalishlari bo'yicha kuchlilarni saralab olmoqda. Qirg'izistonda futzal bo'yicha Osiyo chempionatining saralash bosqich o'yinlari davom etmoqda. 2-chi turda yurtdoshlarimiz afg'onistonlik futzalchilarga qarshi to'p surdi. Musobaqaning B guruhida kurash olib borayotgan futzalchilarimiz Afg'oniston jamoasiga qarshi bahsda to'liq ustunlik qilishdi. Har ikkala bo'limda ham tashabbus vakillarimiz tomonida bo'ldi. 2-chi daqiqada Husniddin Nishonov hisobni ochgan bo'lsa, Ixtiyor Ropiyev 7-chi va 8-chi daqiqalarda raqiblari darvozasini yana 2 bora aniq nishonga oldi. Tanaffusdan so'ng Davron Choriyev va Dilshod Rahmatovlar ham o'z nomlarini tabloga yozdirib qo'ydi. Yakunda O'zbekiston futzalchilari 5-1 hisobida raqiblarini dog'da qoldirdi. Ayni damda Bahodir Ahmedov shogirdlari guruhda 6 ochko to'plagan holda yetakchilik qilmoqda. Futzalchilarimiz guruhdagi so'nggi uchrashuvni ertaga tojikistonlik raqiblariga qarshi o'tkazadi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi yangiliklar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha.